Dubaydan uy olmoqchi bo'lsangiz nimalarga e'tibor berish kerak? Albatta Dubaydagi tanishingizdan, oshna og'ayingizdan emas, o'zini mutaxassisdan maslahat olganingiz yaxshi. Chunki bir xil uy har xil qulayliklari bo'lishi mumkin. O'zingizni holatingizdan, xohishingizdan kelib chiqib, oladigan uyingizga investitsiya qilganingiz yaxshiroq. Xo'p, mutaxassis sifatida umumiy tushuntirib o'tib ketaman. Dubaydan uy olganda eng muhimi albatta lokatsiya, chunki suvni bo'yidagi uy bilan quruqlikning o'rtasidagi uy bir-biridan ancha farq qiladi. Va olmoqchi bo'lgan uyingizni binosida qanaqa qulayliklar borligi, yo'qligi, chunki Dubayda har bir binoda deyarli o'zini basseyni va trenajyor zali bo'ladi. Lekin hozir raqobat kuchli bo'lgani uchun quruvchi kompaniyalar tarafidan Club House, Wellness Center va boshqa qulayliklarni tekinga taklif qilishadi. Va muhim jihati har bir binoni o'ziga yarasha qulayliklari bor. Sizga yoqadigan, yoqmaydigan taraflari bor. Misol uchun suv bo'yida dengizga qaragan chiroyli manzarali uy oladigan bo'lsangiz, kvadrat metri boshqalarga nisbatan kichikroq bo'ladi. Kvadrat metr kattaroq bo'lsa, to'lov tizimlari odamni qiynaydigan bo'ladi. Yoki 20-30% qolganlarga nisbatan qimmatroq bo'ladi. Agar siz ham Dubaydan uy olishni xohlasangiz yoki ko'chmas mulkdan daromad topishni xohlasangiz, menga aloqaga chiqing, men o'zim sizga professional xizmat ko'rsataman.